Mutta nabla bu sabit bir düşün. Bilmeyildi de bu piyon dedi. Ben bilmem bir yambar mı yok mu? O elbette kurup yerler. Şarad yaşına zah, bollar cüda kıynalar. O daha çok okutuşla oturup kıynalar. Assalomu alaykum. Zangiota tumani Nazarbek shaharchasining Nayman mahallasida 7-sonli maktab va uning filiali joylashgan. Bu ikki ta'lim maskanining qurilganiga ancha bo'lgan, lekin ularda hanuz sport zali va mehnat xonasi yo'q. Hudud aholisi tahririyatimizga yo'llagan murojaatida farzandlari shu muammodan qiynalayotganini, mas'ullar esa bunga befarqligini aytmoqda. Biz joyga borib holatni o'rgandik. Ma'lum bo'lishicha 7-sonli maktab 260 o'rinli bo'lib 1981-yilda qurilgan. 2007-yilda rekonstruksiya qilingan. Shu maktabning filiali esa 160 o'ringa mo'ljallanib, 2009-yilda barpo etilgan. Ammo oradan shuncha vaqt o'tganiga qaramay, 420 nafar o'quvchini qiynab kelayotgan masalalar hanuzgacha yechim topmagan. Bu 7-chi maktabimizning filiali, ko'rib turganingizdek, sharoiti yaxshi emas. Bolalar uchun sport zali yo'q maktabimizda. Ikkita maktabda ham yo'q. Bolalar masalan chang to'zonda o'ynaydi. Mana shug'ullanadigan joyi yo'q sportdan. Shunga amaliy yordam bersangiz yaxshi bo'lardi. Mana atrofidagi panjaralar ham talabga javob bermaydi. Eski, bu anaqadir qolib ketgan panjaralar. Zamonaviyga o'zgartirish kerak. Ammo old tomondagi arig'i zamonaviy latok qilish kerak, bir narsa qilish kerak uni. Ammo mehnat xonasi ham yo'q maktabda. Muammolar yuzasidan yuqori tashkilotlarga murojaat qilingani yoki yo'qligini bilish maqsadida 7-sonli maktab direktori Dilshod Nurtayev bilan bog'landik. Uning aytishicha bulardan Zangiota tumani xalq ta'limi bo'limi yaxshigina xabardor. Endi chichi dastur 2023-yilga mo'ljallangan. Murojaat bo'lgan bu xalq ta'limi, tuman xalq ta'limi, tuman xalq ta'limi boshqarma rejalar etilgan murojaat bo'lgan ko'p aniqlar. Asosan bitta sportchilarga ham katta mablag' ketadi, chunki ham bu rejali dastur asosida bo'lib kelyapti. Tuman yo'l xaritasi ham bor bu maktabimizda etilgan murojaatlar. Bo'lmaydi. Asosan degan gapi faqat katta mablag' bu hisobiga yetishib bilmaydi-da bo'lib kelyapti. Holat yuzasidan Zangiota tumani xalq ta'lim bo'limi mudiri bilan ham suhbatlashdik. Bo'lim mudiri Abdulla Rahmatullayev ikkita maktabning sport maydonchalari mahalliy aholi yordamida hashar yo'li bilan barpo qilinganini, ammo sport zali esa hanuzgacha yo'qligini aytdi. Masalan, jidan bir ko'tarilyapti. Anaqada haqiqatda sport plashatka bor. Uni hashar yo'li bilan chinyotib turgandi. Sport zal yo'q. Ular bizga xat bilan murojaat qilganmiz 23-yilga kiritish kerakdan tumanda nafaqat 7-chi maktab. 7-ta maktabda yo'q, 13-tada 7-ta qoldi. Har yili bitta, ikkita qurilib shunaqa darajaga o'tirganda bo'ladigan shabakalar o'zida. Bitta sport zalni qurishga 2,5 milliard pul kerak bo'ladi. O'shanga rejaga tavsiya bergan bizda. Bitta bo'lib qolar endi, umid qilib harakat qilyapmiz 23-yilga kiritish. Panjaralari borasida nima deya olasiz? Biz yaqinda ko'rib keldik, bir xavfsizlik talablariga javob bermayotgandik. Bizani hozir bilasizmi, 10-tadan oshiq maktabda mashaqa panjaralari yo'q, maktablar bor. Bundan yomoni ham bor. Ularni ham kechamasini tahlil qildik. Hokimiyatda kengash yig'ilishi bo'lib o'tdi, hamma hisobotlarni berdik, oldimizga qo'yadigan vazifalar, muammolar hammasini ko'rib chiqdik atroflicha. Deputatlar bilan birga va kengash a'zolari berishda ishtirok etdi. Buni hozir endi kompleks programma qabul qilamiz, hamma kamchiliklar bartaraf qilish bo'yicha. 7-chida viloyat hokimi bu masalani ko'targan, endi tumanlarda bordi, kechagi tumanda shu muhokama bo'ldi. Endi bunga mana qaror qilib, rejalarni oldimizga belgilab Xo'sh, Xalq ta'limi vazirligi bulardan qanchalik boxabar? 17 oktyabr kuni Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida o'tgan matbuot anjumanida vazirlik mutasaddilaridan Nazarbekdagi maktablar muammolari va bu boradagi rejalar haqida so'radi. Har yili hokimliklar tomonidan deputatlar bilan kelishgan holda o'rganib, hamma maktablar o'rganib, invest programma qilinadi. Mana shu bo'yicha ham 340 dan ziyod maktablarga sport zallari
kuruluş rejalaştırılgan, biz kuruluş yaptı. Ben bilmem bir an var mı yok mu, o elbette kurup verirler. Onlar her yılma yıl üniversite programına kiritip gelinir. Vazirlik, ushbu maktablar doğrusunda aniq ma'lumotga ega emasligi, keyinroq batafsil axborot berilishini ma'lum qildi. Aytgan maktabingiz bo'yicha holat degan aniqlashtiramiz. Hozir Naymandagi 7-maktabdagi sport zal bo'yicha qanday reja borligini aniqlashtirib, yana batafsil ma'lumot beramiz, Dilshoda. Yana shu ma'lumotni aytib o'tmoqchi edim. Mana bu yilning o'zida 51 ta maktabda yangidan qurilish olib borilyapti. 460 bittada rekonstruksiya hamda 271 ta maktabda mukammal ta'mirlash ishlari amalga oshirilayotganini ham ma'lumot o'rnida aytib o'tishni lozim deb topdim. Bir necha kunlar o'tyaptiki, maktab va undagi yetishmovchiliklar qachon bartaraf etilishiga oid ma'lumotlar taqdim etilmadi. Vazirlik matbuot xizmati bu boradagi so'rovimizni e'tiborsiz qoldirdi. Afsuski, bu muammo birinchi marotaba yoritilayotgani yo'q. Jurnalistlar odamlarni qiynayotgan masala bo'yicha avval ham material tayyorlashgan. Mas'ullar esa maktab tez orada rekonstruksiya qilinishi va shunda sport zali ham qurilishini va'da berishgan. Hokim va'da berganlar 2021da xudo xolosa birinchi o'rinda shu sport zalini qilib beramiz deyishgan. Keyin maktabi qaytadan rekonstruksiya qilamiz. Maktab filiali ham bor ekan. Filiali bor. Filialda sharoitlar qanaqa? Sharoit yaxshi emas. Bu yerda uni ham qurilganiga o'zi ko'p bo'lmagan, 2009-yilda qurilgan menimcha. Sharoit yaxshi emas. Zax, bolalar juda qiynaladi. Daj o'qituvchilar o'tirib qiynaladi. Qisqasini aytganda, har qancha baland parvoz gaplar gapirilmasin, ko'plab maktablarimizda elementar sharoitlar ham yo'qligi ahvolimizni ochiq-oydin ko'rsatib turibdi. Hammasi byudjetda pul yetishmasligiga borib taqaladi, deyish esa katta xato bo'lardi. Keraksiz sarf-xarajatlarning boshi ham, oxiri ham yo'q.